Anlarsa ki kıl atıptı yani can beri atıptı. Dinge ve payami erdaşay dinige ula rahat beradı, irtibat beradı. Darali ki mevkif din kub vazi, kub yarık roşan yani dinge ifratiyat yok. Din vazi payami etedal miyana raulik. Xüsusan bu axirdagi ularni chiqargan yo qonuni irtiboti amri bil ma'ruf va nahy anil munkar bo'lsin yo bu irtiboti mavzi ta'limu tabaqa ayollarni oqishi bo'lsin bu irtibotga ular ko'p ziyod ifrotdan ular ish olishgan xotinni sadosi ham avratu gapi ham avratu o'zi ham avratu Tolibonning chiqarayotgan farmonlari, qonunlarini ifrotdandir deb aytayapsiz. Bu fikrlaringizni Qur'on oyatlari yoki hadislar bilan asoslay olasizmi? O'sha joy bular ayollarga avrat bo'la oladiki, masalan, namozga qayr avratdi, yoyinki marosim haj baytullohga ki borishga qayr avratdi. Ana o'sha narsa boshqa ham joyga bor, masalan, namozga tabiiyki biz siz bilamiz ayollarni ikkala kafedasida o'zi bu narsalar avrat emas, bu narsalar ochiq, bu narsalar shaklga marosim haj baytullohga ham xotinlarni ayollarni o'zi ochiq va Qur'onga ham keladiki Alloh jalla jalaluhu vozi vozi ro'shan aytadiki qul man harrama zinatallohi allati boshqa bir joydagi ham keladiki va la yubdina zinatahunna illo ma zahara minha, ya'ni sizlar zinat oroyishlaringni ko'rsatmang magar u joyiki ochiq, masalan ochiq. Ko'proq mufassirin buni bu oyatni tafsiriga aytadiki murod illo ma zahara minha o'z deydi, ya'ni xotinlarni o'zi avrat emas deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hazrat Abu Asmoga aytadiki vaqtiki ayollar sinday buluqqa yetishdi, durust emas uni andomi badani ko'rilsa, magar mana bu deb ishora qiladiki uni kafiga va o'ziga. Shu tartibga bir irtibot mavzui xotinlarni tashqa chiqmog'i uchun ham ko'p katta bir bas bor ki filangaki bular bu guruhi hokimki ijoza bermaydi buni va buni rad berishadi masoili dinga va ardishoi diniga. Daroliki buni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'z bibilariga hazrati savdaga roziyallohu anhuga aytadiki qad azinallohu lakunna تخرجنا لهوایی جکنن خدا هم سلکه ایش زن برگن اجازه برگن به خاطر رفی ضروریات لرن و چون سلبت چخص لرن باید خوصا بو شرایط امروزگه که باید خوصا شرایط افغانستانگه بعدها و صدها و هزارها ایاله بار که تاسفانه که دیسم هیچ گونه اولان محرمی ها بلسگه qilolmaydi ki yani mahram yo'qligi uchun majbur noguzirki o'zi borib chiqsa u bir zarurat zaruratu tubiul ma'zurat degan fiqqa bir qoida bir qonun bor. Sadr islomga chi zamoni rasululloh sallallohu alayhi vasallamga va chi zamoni xulafoi roshidinga xotinlar amroi rasululloh sallallohu alayhi vasallam bular chiqishar edi g'azovatga borar edi majruinni zaxm bo'lganlari tadovul qilar edi, hatto bir tadod xotinlar ular dodisida tijorat qilar edi. Pas ma'lumdorki vaqtiki xotinlar sadr islomga zamoni rasululloh sallallohu alayhi vasallamga zamoni xulafoi roshidinga vaqtiki bular g'azovatga chiqsa, bular tijoratga chiqsa, ta'limi ilmga ki bular chiqsa, pas unga ma'lumki o'zi ochiq va shu tartibga vaqti sesini chiqarmasa qaydoq dodi sutat qiladi yo qaydoq zaxmlarni tadovul qiladi yoyinki qaydoq ta'limu tahsilni bular anjom beradi
مثلا حضرت بیبی خدیجه رضی الله عنها زوجه مطهره پیغمبر صلی الله علیه و سلم اولین بیبی لاره کسی که بود تجار پیشه ایده، حتی رسول الله صلی الله علیه و سلم قبل از اینکه اونا نیلگره که نکاح قلسم بونو سر معصومان تجارت کل ریده، پس بون ارسلا نمیده تحلق بار بونه بود تا زمانی که بونو وزو آچق بل مثلا صدا سنو چقار مثلا وزو حرکت کرد کرد مثلا بخو غیر ممکن بر نرسد. یا مثلا حضرت بی عایشه رضی الله عنها که پیغمبر صلی الله علیه و سلم نه بی بلاره خانم لاره، یعنی یک یعنی بر کبر محدث بزرگ، کبر کتبر فقیه، کتبر عالم، حتی خوب صحابه کرام بلدن معلومات بلدن آله ریده، بلدن دست تعلیم بلدن آله ریده، حتی در بخش سیاسی زمانی که بر اختلاف که کل سرلشکری بر دسته حضرت بی عایشه رضی الله عنهایی دی که بخاطر دعوای قاتل حضرت عثمان رضی الله عنه نقل ریده، از بون ارسله هم مثلا ارتباط به ما تاپده که اون ارسله که دین ایتده، اون ارسله که سیرت رسول الله صلی الله علیه وسلم گه بیان بلینگن، سیرت خلافای راشدین گه بیان بلینگن، صحابه کرام گه بیان بلینگن، اون ارسله او با چیزهایی که فعلا بلا انجام براتبته کاملا بر تفاوت که اونده حالت ده بونه قنده ازاخلش ممکن؟ مثلا طالبان ایتب کلی اپتی که اولر شعری بر تزمنه، اسلامی بر تزمنه اوناتشده و چقریدکن قانونلارنه اسلام نام بلن تقدیم ایتشه اپتی. بونه قنده ازاخلش ممکن؟ خاطرلنه، ایاللنه، جایگاسه، چه اجتماعه، مسائل سیاسیگه، مسائل اجتماعیگه، نمه نرسه، دین نمه نعید کن، در حالی که دین وزی بر نرسه، ارشادات دین یا احکامات دین هم از بر قیسه بر متفاوت بر نرسه هم است. بو که طالب لا بلا وز بخاطر منافیسی و چون بخاطر دوامی وشه تسلط اقتداری و چون بخاطر بر مسائل سیاسی و چون بلا که وز مسئله تحلیل قلده تفسیر قلده و علایده بر مسئله قرآن قرآنگایت ده که للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبن. یعنی بونو واضح آیت واضح قلگن که یعنی خاطرله واضح آنچه که اون نرسه که واضح داره کسب قلده اونم بهره یلتده. مردله هم اینی شو شکلگه، یعنی اسلام خاطرلنه خوب مواردگه، مثلا حقوق اجتماعی، حقوق مدنیگه امتیاز برگن، مثلا حق وراثت بسن، حق دعوا بسن و حق شفع بسن، شهادت، قصاص، دیت، حق یاده حیثیت و عبرو، حق مالکیت، انحصار، حق تصرف، داد و ستد، حق میراث، حق تحصیل، مثلا به ارتباط موضوع میراث چون که لراغ به نوعیت آقدم واضح قرآن های تده که هر لرجال نصیبی مکتسب و ولی نسای نصیب مکتسب نم و همچنان ایت خدا نایت ده که بین ما ترک الوالدان والاقربون ولی نسای نصیب مین ما ترک الوالدان والاقربون مین ما قل منو او کسر نصیبا مفروضا. یه به ارتباط موضوع مهر خدا نایت ده که وات النساء صدقاتهن نهلا. حضرت عایشه رضی الله عنه در مسائل سیاسی اتا که بزرگ نظر انداز به قسک الگراغ مایتو وتم به خاطر حضرت عثمان رضی الله عنه که شهید کی بله اونو قاتلن دعواسی و چون جنگ جمل که بر مشهور بر جنگ روش بود کن اونه بر دسته نظامنه قیادتنه کتلگنه رهبرلگنه حتی خالگالگنه ده. حضرت عمر رضی الله عنه خلیفه دوم، اکنچی خلیفه مسلمانان خلیفه سه بنام شفا دیگم بر ایال بارده، شفا بنت عبدالله، اونو مسئول اموری حبسه یعنی کنترول قیام مدینه منورگم تعیین کلگنه ده و شکلگم ایالنه به ارتباط اجتماعه نمه حق بار. هم قرآن وزی بیان کرده که این المسلمین و المسلمات هم برگه
ayollar bayon bergan, ham bergan, mardlar bayon bergan, yo masalan haqq siyosiy irtibotiga Qur'on aytadiki, "Wal mu'minuna wal mu'minat wal mu'minuna wal mu'minat ba'zuhum awliya'u ba'z ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salat wa yutuna az-zakat." Yo Ruqayda degan bir xotin, bir ayol bor edi. Qabilay Ansordan bu Ruqayda degan jangi Xandaqqa bu zaxmalarni tadovul qilar edi. Yo Saloma degan bir xotin bor ediki, bu zamoni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamoni Xulafoyi Roshidinga hoylani nima qilar edi, boqar edi, uni tariqidan muz haq daryof qilar edi. Yo Sumayya bir xotinki mashhur ba Ummi Bani Ansor az tariqi tijorat zindalik qilar edi. Yo Xanso degan bir ayol ediga Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni muqobiliga to'xtov izdivoj ta'minlanib rad qilgan edi. Yoinki Asmo avvalin xotiniki bu Habashaga hatto hijrat qildim. Yo Safiya Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ammalari Hazrati Zubayrda achasi jangi Hudu va jangi Hudu Xandaqda urushiga qurboni fidokorligi bu qilni hech kim uni tarix islomga faromush qila olmaydi. Va hatto Ummi Ammora Hudu bir tarixiy bir urush islomga tazakkur bergan 12 zaxm o'zi nima qiladi? Joniga olata tahammul qiladi. Ya'ni bular hammasi masoilki dinga bayon berilgan, dinga aytilgan. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi aytadiki, "Akmalul mu'minina imonan ahsanum xuluqan va xiyorukum xiyorukum li nisoi xuluqan, xayrukum xayrukum li ahli va ana xayrukum li ahli." Va to bir ayolni sisini uni dostoni ko'p uzun, ya'ni yettim tabaqa osmonni ustidan uni sesini, uni haqqoniyatini Alloh jalla jaloluhu eshitadi. Uni irtibotiga u juz'i 28-28 sipora bayon qiladiki, "Qad samiyallohu qawlallati tujadiluka fi zawjiha va tashtaki ilalloh wallohu yasma'u tahawarakuma innalloha samiyun basir." Ki u xotin banomi Qawla binti Sulaba odi bor edi. Bu islomning ayollar haqlari borasida tutgan o'rni yoki umuman olganda dunyoda islom borasidagi tasavvurlarga salbiy ta'sir o'tkazmaydi. Islomni ya'ni noto'g'ri talqiniga olib kelmaydimi bu narsa? Islom obro'siga ziyon yetkazib qo'ymaydimi? Bidun shak, shubhalam ziyon yetkazibdi. Fe'lan daroliki dinni payomi ko'p voze, ko'p ochiq, dinga osonlik bor, dinga osoyish bor va din tamomi insonni afrodi basharda tamomi masoil zindaligini u darbar olgan. Hatto payg'ambar xudo o'zi aytadiki, "Yassiru va la tu'assiru, bashiru va la tunaffiru." Sizlar mardimga osonlik qilinglar, sizlar mardimga qattiqlik, qiyinchilik qilmanglar. "Bashiru va la tunaffiru." Sizlar mardimga bishorat, mujda beringlar, xushxabarlik beringlar. Mardimni sizlar nafratga olib ketmanglar. Bu bergan bidun shakki chehrai dinni va chehrai islomni bergan badnom bo'ladi. Daroliki dinga musovot bor, dinga barobarlik bor, dinga birlik bor, dinga hammani huquqi, hatto huquqi tifl, huquqi xotin, huquqi hayvon, hammasi hatto huquqi parrandalar, huquqi hatto ahli zimma, hammasi bayon bo'lgan, mushaxas bo'lingan, har kimni haqqi o'z joyiga aytilgan. Nima muammoga yechim nima? Masalan buni salbiy oqibatlarini qanday qilib oldini olish mumkin va yoki mana shu ayollar haqlarini islom doirasida
qanday qilib himoya qilish mumkin Afg'onistonda? Buni himoyati shuki, bad buni azda ulaki vaqtiki dindan, shariatdan istifoda qiladi va buniki dinga, shariatga rabt beradi. Kas u xub bir tarot ulamolar o'rga ki bor, yoyinki o'sha safka bor, yo xorij az saf. Safka ki bo'lsa, ular majbur chizi ki tevadan ki kattalari ki amr qiladi, ular unga muxolifat qila olmaydi. Chunki ko'p kaslar, ko'p mardum ekan, hatman sizlar jurayongasizlar ki, dar barobar bu amrlar, farmonlar, dasturlar muxolifat qilib, yo istidlol qilib, yo basga kirdi, challenge qildi, uni oqib anjomi oyindasi zindon bo'ldi. Pas berga lozim maddaqal u ulamoyi ki Afg'onistondan tashqari ular bad esos mas'uliyat diniy va islomi qilsa va risolat dini sini va risolat islomi sini bad peshgoy xudovanga anjom bersa chi ulamoyi ki afg'onistonlik ulamolar bo'lsa hatto shu nimadan ham kasoyi ka ulamoyi ki afg'onistonga bor bilan bad ses chiqarsa u narsaki voqiy chehrai voqiy din islom u narsaki rasululloh sallallohu alayhi vasallamni xulafoi roshidinni qavli fe'li siyrati urubat bayon qilsa aytilsa uni rivoyotiki sahih mutuniki durust ro'shan va ochiq uni bad aytilsa uni bad bayon qilsa ularni aytganini az shu chilin qilsa ya'ni cholishga tarsa az budi dini bad cholishga tarsa shu shaklga kishvaroy boshqa musulmon hulkalar ular ham bad bu irtibotga mas'uliyat dinisini mas'uliyat shariisini ulam anjom bersa ularni ham bad hokim guruni ki Afg'onistonga falonki hokim ularni bad da'vat qilsa ularga bad aytilsa ki u narsaki sizlar aytasizlar bu din emas ya'ni din mana bu ardishoy dini mana bu uni bad ham mas'uliyat ulamoy Afg'oniston shu haqiqatoy dini va ardishoy nusus shar'iyni u narsaki shariat aytadi din aytadi u narsaki rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan sahoba aytgan uni bad bayon qilsa uni bad qanoat bersa qoni bad bersa va bundan boshqa chora o'roy yo'l degan yo'q ularki buniki davom berayotibdi buniki qilayotibdi ularni hadafi buki mana shu tariqdan ularni manfaati va xotir davomi qudrati uchun iqtidori uchun tasalluti uchun shu shaklga xohlaydiki boshqalari itoatga da'vat beru va shu shaklga bilan idoma bersa endi mana Tolibonni qudratga qaytganiga 3 yil bo'ldi 3 yildan oshdi nima uchun hozirgacha mana siz aytayotgan ulamolar islomiy tashkilotlar ovoz chiqarmay kelyapti masalan ularni shu Tolibonga bosim o'tkazish salohiyati bor deb o'ylaysizmi ulamoyiki haq aytadi ulamoyiki bad voqealarni haqiqatlarni bayon qilsa uni juziy mas'uliyati hatto hadis payg'ambar sallallohu alayhi vasallam keladiki kimiki haqni aytmaydi uni ro'zi qiyomatga o'sha olimni uni og'ziga lajon otashi uriladi deydi va hamshun boshqa joyga aytadiki ya'ni sokit az haq misli shaytoni axras deydi va boshqa joyga aytadiki ya'ni betarin jihod o'sha jihodki imom yo podshoh jobirga kalimai haqni bad aytsang va bayon qilsang botavaju mana bu mavoridga bu mavzuot masoilga ulamolarni mas'uliyatiki bu irtibotga hamohang bad bo'lsam muttahid bad bo'lsam u narsaki haqiqat haqiqati dinini va haqiqati islomni bad vozi qilsa vozi aytilsa va ularni tavjih dinlarini bo istidlol ilmiy va bo istidlol mantiq ilmiy batchilinjga tarsa shu shaklga javomiy islomiy islom o'lkalar bularni ham vazifasi va bularni ham mas'uliyatiki bata as tariqi bu matbuotu rasonalaru midiyou
bo'ladi aytilsa. Yana qaysi tashkilotlar Tolibonni, ya'ni hozir yurgizayotgan siyosatdan qaytarishi mumkin? Qanday bosim o'tkazishi mumkin Tolibonga sizningcha? Yana kimlarni kuchi yetadi deb o'ylaysiz? Umuman mutmainmanki, shu musulmon ulkalar bular yo nima bor, konferensiya kishvaro islomi bor, bularni ta'siroti bor, jahon islomga bularni ma'suriyati bor, yoyinki mana shu Qatar, Qatarda ko'rinki, Qatar yo Imorat yo Pokiston, Arabiston, Saudi, xususan mana shu ulkalar bularni ko'p nimasi bor, bu tolarni bilasiga yaxshi ta'alluqoti bor, irtibototi bor, yoyinki shu 20 yil nizomi jamhuriyatga bu toliblarni kattalari, katakonlari hammasi Pokiston yo Qatarga edi. Shu Qatar ulkaga, shu Pokiston ulkaga ayol kishilar, qizlar hammasi maktab boradi, pantun boradi, behtarin donishgohlarga, pantunlarga ular o'qiydi, baxshoy muxtalifga ular dars va tadris qiladi, ham dars beradi, ham dars aytadi degan shu shaklga ular qorobor qiladi, tijorat qilishadi. Ular batti buni ularni gapi shak yo'q, ta'siroti bor. Yo masalan shu Pokiston ko'p katta buyuk mullolar bor, shayxonadislar bor, shayxul qurollar bor, olimlar bor. Garchi ular necha qallam bir tadodi ki mashhur edi. Bu fe'li talablarni ustozlari bo'lar edi. Ular kelib vozi ochiq garchi bularga aytganki bu sizlarni qilgan ishlaring ma'qul emas, bu sizlarni qilgan harakatlaring ayollarni to'g'risiga yo bu ta'lim qotillik ayollarni irtibotiga hech bir nimaligi yo'q, barobarligi yo'q, sizlar buni ijoza beringlar, ma'lumot bermanglar deb aytilgan, ammo bir aytmoq ketmoq natija bermaydi. Bunga bad bo ittifoq e'lomiya bad sodir qilinsa, bu e'lomiyani o'zini ko'p xos o'z joyiga ta'siroti bo'ladi. Endi domla, mana shu ayollarni jamiyatdagi rolini cheklash, ularni ta'limdan, ishlashdan, boshqa haqlardan mahrum qilish Afg'onistonda qanaqa oqibatlarni keltirib chiqaradi? Masalan, yaqin 5 yilda deymizmi yoki uzoq muddatga deymizmi? Bu tartibga agar bu shaklga ketaversa, men mutmainmanki, biz bilamizki, hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zi ham aytadiki, hukumatlar hatto kufrman davom qiladi, ammo zulmman, sitamman davom qilmaydi. Bular Afg'onistonga biz shohidmiz, xususan shu yillik yili oxiriga necha qala tahavul keldi, necha qala nimalar bo'ldilar, nizomlar tag'irot keldi. Agar bu tartibga, bu shaklga ketaversa, mardumga haq berilmasa, adolat ta'min bo'lmasa, har kimni haqqi berilmasa va mardum o'z haqqini, oyindasini, sarnavushini, sarnavush hayoti siyosatini bu nimaga, idoraga o'zlarini ko'rmasa, haqtalaflik bo'lsa va bir guruh mushaxxas va bir halqa xos bularni hokimiyati bo'lsa, boshqa tarafi mazlum voqi bo'lsa va bu mazlumiyat davom qilsa va Afg'onistonni yarim jamiyasini tabaqa ayollar tashkil beradi va bu ayollarni tamomiy haqlaridan, huquqi siyosatidan, huquqi ta'limi, ta'sil va huquq ijtimoiy va madaniy bu haqlaridan mahrum qaytarilsa, bu men mutmainmanki, bu vaziyat bu raqam bir holat keyin davom qilmas, davom qilmaydi keyin. Umidvormanki, toliblar ham bat bu ravishdan, ravishiki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki bor edi, ravishiki sahobai ikromniki bor edi, ravishiki xulafoi roshidinniki bor edi va bunga bat amal qilsam, u narsaki mardimimiz ichkariga, daxilga, Afg'onistonga istaydi, bulardan taqozosi bor, mutolaboti bor, mavzui haq, mavzui barobarlik,
موضوع عدالت، موضوع ساختار و موضوع پاسخ بر باقلت بو نرسلگا باید تن برسن بلاخره مردمان سیسنی شدن یشتسن و مردمان گپگه قلاق سالسن بلگه موافق و مخارف موافق غیر از خوب وزدارن که حتی مخالفین سیاسی مخالفین فکری نیادهای مدنی و عیال کشلر همه سن گپلرنه باید کم آچک شکلگه بنو باید یشتسن قلاق سالسن اونو اصلاحاتو چون باید قدم قایسن و اگه بو ترتیب که بو شکل کنم بلا پیشکت بسم طبیعی که بس تجربه همزم بار گذاشتن باز او صورت که میزان مردم ناراضلگی آزردالگی تفالگی این کوپای هداختی کوپاییدم بر طرفتن کورن که فقر بار تندسلک بار بدبخلق بار زمینه یشی یا کاروبار یا الان بونچه که تعداد مهاجر افغانستانن خوستن که بعد از بنشد حاکمیت طالب لکه گزارش کم حتما نیشت کم بسید از که نیچه ملیون مردم چقدر بو چقدر وز اختیاردن چقدر هم است وز خوشلیدن چقدر هم است وز مسلیدن چقدر هم است هم مثلا مجبوریت جبر زمان نادالک و ظلم ستم بلان مجبور قلگن که وطننه کاشارسنه آتاچسنه فامیلنه خانوادسنه پایسه بخاطر برلقمنانه چون یا بخاطر اولادنه تعلیمی و چون اولادنه آیندسی و چون سرروشی و چون یعنی تمام مشقتلنه قطقلقده یمون روزلنه قبول قلد تحمل قلد که وزن چهارده کشورهای بشقه کشورلگه بشقه اولکلگه وزرنه چهارده پس بونگه لازم که در قدم اول بو مسئولین طالب له همه دن الگره مثلا موضوع عمل بالمعروف و نهی المنکر مسائل بو دین و یا امر عبادت و بندنک و بو نرسه هم مثل معنویات بر نرسه بو نرسه که مردم افغانستان آتا با بدن مسلمان بلو کلگر اونو هر که موزنه مسئولیت دینیسی شریسی بلده که انجام برسه اما مسئولیت حکام مسئولیت زمامداله بوی هم است که مردم را برنچیدن بو بیسه که سلا نماز آقونه که سلا بیساب بلمدم که پارکه چکمنگه که سرکه چکمنگه که سلا تعلیم او قلمنگه بو قلمنگه مردم افغانستان اولایت مینگه نام بیر مینگه سن ایش برگن مینگه زمینه تعلیم نمینگه مساعد که مینه درس خانم نه سن تغییر برگن مثلا بو اخلا بز یشتو تاختگم مست که بکوش کن بلده که بلنه امرلره ولایتهای شمالگه سفر قلبته فاریاب جوزجان بسن سرپل بسن مزارگه بسن لازم ایده که بعد مردم نیخ سنیده مردم نی کور سنیده مردم نی یش سنیده مردم نی سور سنیده که اون مردم سلا بزن نمی ایسه سلا سلا بزن نمی خوره سلا بعد بونو باید قلسه ایده با اماست که فقط موضوع اطاعت و موضوع تطبیق شریعت و بنرسلی ها اول مردمان قانون توی غذر اول مردمان آیندستان جرله اول مردمان یش آمده که مردمان جوالرانه سرنوشن جرله اونن که این گپای بعدسان گپله متاسفانه بنرسلن یا هیچ فقط انش کل گپلره شو که انا اطاعت بلسنم شریعت تق درست خود شریعت تق تطبیق بلدم اما پیش از اینکه سن شریعت تطبیق کنن اول مردم زندگی نگامری یکی بو کم مهم بو مسئولیت اولی حکومت